Hamma roziman. Yaxshi kunlar to'g'ri nasib etsin. Rahmat, sog' salomat bo'ling. Rahmat ag'a. Taklif bo'lsa ayting. Ya gap so'z yo'q. Qaytib borib bonuslar ketadimmi? Talashgandan, naqondan. Gap yo'q. Jajam, bo'ladi. Ishlaringizni omad, salomat. Velosiped ham oldim aytqancha bir, velosiped ham berdim. Kim edi? Kim edi? Şu bakıma bak. Doğru. Bak Instagram'ı tek tek alta öttü. Sırasını şapırlarına bilesiz. Buna meniki dedi bu Ha, yanında. hujjatini o'zimizdan olamiz. Yaxshi. Yanına o'ting chopra. Orqani o'ting. Bular o'tadi, o'tadi. O'tadi. Böyle keseceğiz, kalanın keseceğiz. Bo'ldi. Chap, kel. Mana dostavkasi videoni Mobile hozir kitganingiz ichandan zo'tilib chiqadigan varianti qaraman poskay oq orqasini ikkaladi. Hozir ichanchada ketmayapti. Bir yerda turib turadi. Kalla, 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 bu sog'dan geçip qolibdi, yur. Bo'ldi. Sog'lik va oila uzoq yashang. Yashash uchun. Eldimle, eldimle, eldimle. Ukajon, eldimle. Mikrofon yakın. Mikrofon yakın. Yakın. Tak, dangal laqma qaytamiz. Yangilikni aytamiz obunachilar sizlar uchun. 13 million so'm. Ishtir. Ko'rs, bir xatar hamma chiqdi. Vasan sport texnikamiz 180 130 15 million so'm sotiladi, 13 million so'm ishtir sovg'a bitadi. 75 kilometrdan chiqarsangiz oltidan 1800 motor, 1800 miya. Ustida bovashlar beriladi, obunachilar ish berilmaydi. Kaska beriladi. Poliksol jo'natsak, birdan shina. Shinani o'zi bu. Buna o'zi. Ker, Vasat Sport 75 yil. Bars modellarimiz. Har bir Bars texnikamiz kelmak istamizda. Narxi 2 million so'm chegirmatilgan. Birdan katta qo'shib berilgan. Misol, gel. Texnikamiz 12,5 million so'm sotilgan, 14 million so'mga tushgan. 12,5 14 million so'mga tushgan. 3 million 500 ming so'mmi? 14 million so'mga tushgan. Birdan avval tekin qo'shib beriladi. Keyin yur, benzinlarimiz yangilik aytganmiz. 10 metr kuydatamiz. Mening vaqtim sallar, bir obunachilarning vaqtini olmadim. Singer texnikamiz 2 metre bir ukul. 76 akkumulyator, kabin kalit. 21 million so'm narx chiqqan. Polisi 5 volt, ko'rsatib, zadnimiz 5 volt. Xafalaştırasanmı? Bak, bak. Bam, bam, bütün geldi. Tam 30 milyon so'm chiqqan, bitti. Bitti. 240 motor. 21 million so'm narx chiqqan edi, 18 million 500 so'mdan bayroq o'tkazdik. 18 million 500 so'm Vasat Sport bu modellarimizda aksiyaga yetdi. 22 million so'm edi, 18 million 500 million so'mdan chiqdi. Skymax modellarimiz. Skymax O'rta Osiyoda eng katta modellaridan biri bo'ladi. Oltin oy uchun vakolat bilan chiqasanlar 2200. Xudo xohlasa og'a, uzoqqa yarim set. Boshqa mikrofonmi lekin? Ikki kiradi. Yo'q, manikini ham saylanim chanda. Yo'q og'a, bu hujjatini tashladilar-ku ichini. Hujjatini tashladi. Xohlasangiz bir chetini olib keting. Boshqa mikrofon ham qatorda tutmang. Ha? Boshqa mikrofon qatorda. Tak, obunachilar, xalqimiz qistab turibdi. Koreyskiy motor, koreyskiy yerdan chiqarsanglar 13 volt 200 koreyskiy bo'ladi. Cho'yan materiali bo'ladi, 7,5 soat usulli motor. Hammasini ichida kabinkalar bo'lsin, ochiq, benzin, to'qli, любой ichida Skymax. Gapimizga javob, sifati kuchlisi bo'ladi. Tak, 180 130 bilan chiqarsanglar 1,5 tonnaliqimiz bo'ladi. 3 xil rastetga sveti bor. 24,5 million so'm sotilgan hamma modelini 21 million so'mga qo'yib beramiz. 21 million so'm ateş to'xtasida 3 million 500 ming so'm chegirma hammasida kabinkalar. Keyin gel Vasat Sport 180 130 bir akkumulyator bor lityonli 21 million so'm 20 million so'm sotiladi 18 million 500 ming so'm. Bam 18 million 500 ming so'm. Bam ishining narxi. Eng zo'ri Skymax bo'ladi. Yana misol Bolalarni qara, katta o'slar, katta bo'ladi. Ha, endi kel. Ya bir shinalar aka. Shinalarni ko'rdingmi? O'slar aka kichik bo'ladi. O'slar kichik. Va bolalar nazik bo'ladi. Hisoblashlar kuzatishda davom etinglar. Yangiliklarimiz ko'p. Hozir sen ko'p vaqtlar ishlamaslik uchun dangal narxlarni aytib turibmiz. Bonus sovg'a hammasina bor. Xudo xohlasa hammasida bonus sovg'asi bor. Narxida eng kami to'qlarda 1,5 million so'mdan 4 million so'mdan bo'ladi. Skitkasi benzinli variantimizda 1 million so'mdan 5 million so'mdan hammasida 1 apreldan skitkalar mavjud. Misol 33 million so'm satsa 30 million so'm. 200 motor radiator free. Dangal narxlarni aytib o'tib ketamiz. Bu texnikamiz усиленный motor. O'zing ko'rsatib o'tib ket motorni 4 motordan bilan man aytib ketaman man. Narx 17,5 million so'm sotiladi, 15 million 500 so'm. Man ko'p beramiz xalqimizga hammasini. Bular 18 million so'm sotiladi, 16 million 500 so'm hammasini ko'p beramiz. Tushundingmi? Pol kabina sifatida gap bo'lishi mumkin emas. To'liq kafolati bor. Bonus sovg'asi bor. Bir-biri velosipedga tekin qo'shib beramiz. Sen birdan velosipedga. Güzel. Güzellerimiz. Ramazan ben gel. Gel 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 gel. Gel. Açtık. Açtık. Hava bitti bu. 25 milyon so'm. 28 milyon so'm samosvol. 26 milyon so'm. 200'lük motor. Bu 25 milyon so'm. Zo'r ishlab Bir yil milyon so'm. Bu samosvol bor. 28'de beramiz. 28. Al, al. Ha, zo'rina 220 gapirib radiator qilib, 2 ton sistema bilan chiqasanlar, yelkalari 90lik bo'ladi. 90 gradusdan keyin motor datchik ventilyatorni qo'shadi, radiator ventilyatorni qo'shiladi, avtomatik o'zini sovutadi. 220 gapirib 2 ton 3 ton kashini javob beriladi. Мужской texnika. Led faralardan ko'rsatib o'tib, sifatning to'liq kafolatlari bor bu narsalar xohlagan biri bilan solishtirishlari mumkin. Tormozi gel. Jikki tormoz. Jikki tormoz yana. Tormozlarimiz jikki. Motorlarimizni ko'rsatamiz. Skymax brendidan tegishli motor. Eng sifatli motor Skymax brendidan tegishli muraviy. Jimnalmadan to'liq garantiyasi bo'ladi. Yunalgan bo'lsa, motor boshqa zavod, muraviy boshqa zavod bo'lsa, yunalgan bo'lsa garantiya berib qo'yadi. Alizdan bir xato olasa Bo'lmasa hamma yun chiqqan ekan. Asmanı saldısını getir. Xudo xohlasa, nima bo'lsa, navbatdagi savdomiz 16 mart 2025 yil. Nerdali? Qo'shko'pir. Qo'shko'pir Oxun bobo. O'sha Rahim Boboyev bo'ldi. YouTube'da Gelin gelin. Gel, gel, gel. YouTube'da görüp geldik. Hava. YouTube'da göreceksiniz. Berdilarmi? Hava koşup berdi. Rahmazını qaytib berdilarmi? Berdi. Hamma. Razımısın? Razı mı? Yaxshi kunlar to'ldirishni nasib etsin. Rahmat, sağ selamet olun. Rahmet ağa. Trakis bo'lsa ayting. Ya gel söz yok. Parakat hammasi. Arzan aka. Rahmat. Palvon olib berdilar, palvona. Palvon alma, palvon olib Qo'shko'pir berdi endi. Askariki. Dör mü kaskesi? Ajaz Ana bu. Dur indi. Ana. Zo'rda, zo'rda. Dur da. Bu ay dur da. Ana ana ana. Ha. Ha. Ha bo'ldi. Yer ekan bu, yer bu. Hoş gördük. Xudo navbatdagi savdomiz hurmatli obunachi 16 mart 16 mart 2025 yil. Soatimiz 15:55 4 bo'ldi. 1 3 videosini hozir. Xudo xohlasa. Video savdolar uchun ne dedik? Biz yangi bozordan. Yangi bozordan. Havo. YouTube'dan ko'rib keldik. Havo. YouTube'da ko'rib narxini qaytib berib, bonus aytib berdimmi? Havo, havo. Talashdan ben narxlarimizdan Ajoyib. Gap yo'q. Jajam, bo'ladi. Ishlaringizga omad. Salomat. Velosipedam oldim aytgancha bir. Velosipedam berdim. Ajoyib. Rahmat, yaxshi Yaxshi sog' bo'ling. chiqsa reklama et. Yaxshi, обязательно Tamam, reklama. tamam. Bo'ldi. Hozir reklama etmang. Yaxshi chiqsa aytaman. Yaxshi. Bo'ladi, yaxshi, rahmat, sog' bo'linglar, yaxshi. Yaxshi. Og'a, keling. Keling, og'a. Брат la ikki soat savdolashdi axir. Nerdan? Alaja Hanka. Xalqa Alaja. Naqd pula shitira bo'ldi, xudo xohlasa 14 million so'm bo'ldi. 14 million so'm shitira Xalqa Alaja 7 texnikamiz. Ma'qulmi? Ma'qul. Naqdimizdan kompaniyamizdan siz bilan savdolashgan men bilan rozimisiz? Raziman. Yaxshi yoqlash nasib etsin aka, 150 mashina bo'laversin. Ishda savdo bo'ldi, galarista xizmatdamiz. Bunda bir dasta. Sog'lik omonlik bo'lib tursa, kengaklaring ko'paytirib beraman men. Telefon nomering bormi dokumentlaring ichida? Bor. Bo'ldi. Şu dastavka Dastavkamiz. Dog' sotilgan texnikamiz. Yükle day. Murat ötür. İkisi mi işi? Zafer ustaz. Ustaz dedi. Fırsatçı. Ne gel? Tak. Bu maşinimiz. Arka maşinimiz. Reş yaptık. Murat dur. Reşit kan Reşit'ten. Reşit'ten. İkilikliyiz. Gelin başlık. Hozir navbatdagi savdomiz, hurmatli obunachilar, 6 mart 2025 yil. Gel gel gel. Brat bilan Buxoro viloyati neri edi Buxoro? Qarako'l. Qarako'l. Buxoro Qarako'l. 600 kilometr. Narx navosini qaytib berdimmi? Ha, berdim. Ha, rahmat. Ma'qulmi? Rahmat. ma'qul. Rozimisiz? Roziman. Tavsiya etmayman shunchalik yig'ilgan. Dostavkasi tekinlaring. Birdan katta deb pul qo'shib berdik. Rahmat siz ham. Biringizga ming qo'shilsin aka. Sog' bo'ling. Salomatimiz yaxshi kunlar tuzlashni Rahmat, sog' bo'ling. Yaxshi kunlarni. Gel küçülsün, küçülsün o'zingizni. Yaxshi mana kelib hamma osillar shu yerdan. Xorazmni aylandik Xorazm Buxoroda. o'ynaldik mana. Xivani o'ynaldik. 2 kun dam oldik. Mana bu yerga olib boramiz nasib bo'lsa. Bo'ldi, xudo xohlasa. Rahmat, sog' bo'ling. Hop. Xudo 3-1 2. Hop. Buxoro viloyati dostavkamiz. Qachon Sizga aytgan viloyatimiz. Ha, sabr, tanziqni 80. Gel, Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bugun xudo xohlasa 16 mart 2025 yil. Bizada navbatdagi savdomiz nera bo'ldi bu? Qizil Xanqa. Xonqaga ketdi. Bizani narx-navomizdan, kompaniyamizdan hammasidan rozimisan? Hava, Normal yetib berdimlar baholarni. hava, Xalqqa tavsiya berasanmi sho'ra kelib olishlarini? hava, Arziymi sho'ra kelib olisha? hava. Bo'ldi, asa xudo xohlasa nasib etsin, izi ulli mashin bo'lsin, to'ylaringiz nasib etsin. Mana shunday sifatli murojaatlar kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Alaykum, qadrli obunachilar. Bugun xudo xohlasa 16 mart 2025 yil bizada navbatdagi savdomiz Skymax brendiga tegishli Bars modeli bo'ldi. Assalomu alaykum og'a, yaxshimisiz? Og'a, nereye ketdi bu? Xonqa Navoiyga. Og'a, bizning narx-navomizdan, kompaniyamizdan hammasidan rozimisiz? Arzon ekan. Arzonmi, ko'ngillarning baholari berdimilar? Ha, Bo'ldi, og'a, izi ulli mashin bo'lsin, to'zdirsin nasib etsin. Kim mana shunday sifatli murojaatlar kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Alizdan bir xato olasha. Ilk videomuz tamom shu bilan xudo xohlasa. Обзор larni yakunlari qanaqa bo'lsa, vaqtlar shu hammasi uchun katta rahmat. Bir-birlar kasallanib qo'ysa, ro'zada shuncha.